121 savolga qaraymiz. Normal sharoitda gazning bosimi 4 marta, temperaturasi 2,5 marta oshirilganda uning molar hajmi nechaga teng bo'ladi? Ana endi e'tibor beramiz. Normal sharoitda har qanday gazning 1 moli normal sharoitda 22 tur litrni egallaydi. Va bunga molar hajm deyiladi, to'g'rimi? Ya'ni har qanday gazning 1 molini hajmi uning molar hajmi deyiladi. Normal sharoitda shu son 22 turga teng bo'lardi. Normal sharoit deganda bosim va temperaturani bilasizlar qanaqa holatda bo'lishini. Bosim 1,125 kilopaskal, temperatura esa 273 kelvin yoki bo'lmasa 0 gradus degan. Ana endi bizadan so'rayapti. Bosim 4 marta oshirilibdi, temperatura 2,5 marta oshirilibdi. Uning molar hajmi nechaga teng bo'ladi? Ana endi birinchi navbatda bosim oshirilsa 4 marta hajm ortarmidi, kamayarmidi? Eslasanglar, tushuntirib bergandim. Adashmasam, ko'p tok bilan tushuntirib bergandim. Bosim 4 marta oshsa, hajm 4 marta kamayadi deb, to'g'rimi? O'z normal sharoitda 22 tur litr bo'lib turibdi, lekin bosim 4 marta oshayapti. Shuni hisobga hajm 4 marta kamayadi. Ana endi temperatura 2,5 marta oshsa, aytgandik. Temperatura 2,5 marta oshsa, aytgan edik. Temperatura ortadigan bo'lsa, gazlarning hajmi ham ortadi. Yo, bu bosimni shpris bilan tushuntirib bergandim. Buni nima bilan? Koptok bilan tushuntirib bergandim. Adashib ketdim. Demak, buni shpris bilan tushuntirib bergandim. Bosimni, ya'ni bosim bersangiz, hajm kamayadi, ana shpris ichidagi nimachasi qisqaradi joyi deb. Agar temperatura oshsa, koptokda issiqqa qo'yib qo'ysizlar, issiqda hajm kengayadi deb tushuntirib bergandim. Xuddi shu narsa. Topadigan bo'lsak, bu bosim hisobiga demak, bu temperatura hisobiga. Bu kelib chiqadi 14. Ana endi nima bo'ldi? Ana endi mana shu sharoitda 1 mol gazning hajmi 14 litr bo'ldi va bunga molar hajmi deyiladi. Faqat normal sharoit emas, normal bo'lmagan sharoitda. Yana bitta oson yo'li bor. Siz mana buni esingizdan chiqarib qo'ysangiz, Mendeleyev Klaperon tenglamasi bor. V teng MRT taqsim MP. Mana shunga qarab bittaga bila olsangiz bo'ladi. Hajmga temperatura qanday ta'sir qiladi, bosim qanday ta'sir qiladi. Hozir bizda mana bu birinchi navbatda temperatura ortayapti, to'g'rimi? 2,5 marta. Ana endi savol. O'zi hajm 22 tur chiqardi mana shu holatda, lekin yuqoridagi son 2,5 marta ortish hisobiga hajm nima qiladi? 2,5 marta ortadi. Chunki yuqori qancha katta son bo'lsa, chiqadigan javob ham shuncha yuqori bo'ladi. Tepadagi sonlar 2,5 marta ortayapti, demak, hajm ham 2,5 marta ortadi. Mana endi bosim pastdagi son 4 marta ortadigan bo'lsa, past qancha katta bo'lsa, bu shuncha marta kichkina bo'ladi. Bosim 4 marta ortayapti, demak, hajm 4 marta kamayadi. Hisoblasanglar 14 litr kelib chiqadi. Normal sharoitda yana normal bo'lmagan sharoitda 1 mol gazning hajmi 14 litrni egallaydi va uning molar hajmi deyiladi. Demak, javob 14 A javob bo'ladi.